assalomu alaykum millionlar o'yinining ichki va tashqi tomonidagi bor gaplar bilan eng birinchilardan futbol olami konferensiyala ligasi bugun roma norvegiyada mehmon bo'ladi bugun konferensiya ligasi guruh bosqichi uchinchi turdan o'rin olgan uchrashuvlar o'tkaziladi bellashuvlar orasida biz uchun ahamiyatlisi roma ishtirokidagi bahs ham bor eldor shomurodov harakat qilayotgan bo'rilar safarda norvegiyaning glimt klubini sinovdan o'tkazadi uchrashuv toshkent vaqti bilan yigirma biru qirq beshda boshlanadi jozemari shogirdlari joy C guruhida ikkinchi bahs seska sofiya va Zarya klubi o'rtasida kechadi bu o'yin nol da start oladi ma'lumot uchun roma ayni damda 6 ochko bilan peshkadan bo'lib turgan bo'lsa bgi 4 ochko bilan ikkinchi o'rinda joylashgan hamyurtimizda bugun asosiy tarkibda kutib qolamiz va gollar urishiga ishonamiz futbol ko'rib pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting yuz bonuslar super keshbeklar sizni kutmoqda kompaniyaga o'tishygi kommentariyada manchester gigantlari Dani Olmoga qiziqish bildirmoqda nemis jurnalisti kristan falka twitter sahifasida ma'lum qilishicha angliyaning manchester city va manchester United klublari lespiing hujumkor yarim himoyachisi Dani Olmoga qiziqish bildirmoqda qizil ibislarning skatlari allaqachon Olmo ishtirokidagi bir necha uchrashuvlarga tashrif buyurgan shaharliklarning vakillari esa uni ancha vaqtdan buyon kuzatib borishmoqda hozircha ikkala klub ham bu qalar bilan rasmiy muzokaraga kirishmagan eslatib o'tamiz Olmo yozda u bilan shartnoma borasida deyarli kelishuvga erishgan barselona o'tishi mumkin edi ammo moliyaviy ahvol tufayli katalonliklar transferni amalga oshira olmadi jahon chempionati 2022 ga kelasi yil 1 aprel kuni qura tashlanadi jahon chempionati 2022 ning guruh bosqichiga qura tashlash marosimi bo'lib o'tadigan sana ma'lum qilindi spn xabariga ko'ra 2022 ming yigirma yilning birinchi aprel kuni mundialga chiqqan termalar guruhdagi raqiblarni bilib olishadi jahon chempionati uchun saralash o'yinlari shu yilning noyabr oyida yakuniga yetadi o'tish o'yinlari esa 2022 yilning 24 va 29 mart kunlari belgilangan Qatardagi jahon chempionati 2022 yilning 21-noyabrdan 18 o'n dekabrga qadar davom etadi jahon chempionatia g'oliblik uchun davogarlar kim bo'lishi mumkin qiziq savol siz eng yaxshisiga loyiqsiz joningiz sog' bo'lsin o'zingizni ehtiyot qiling